mashg'ulotimizni davom ettiramiz. Sizlar bilan determinantlar haqida gaplashayotgan edik. O'sha bugun tenglamalar sistemasini determinantlar, ya'ni gram usulida yechishni ko'rib chiqamiz amaliy mashg'ulotimizda. Sizlar elementar matematikadan ma'lumki, chiziqli tenglama sistemasini qo'shish, o'rniga qo'yish, qolaversa gram usullarida misollarni, masalalarni ishlagansiz. Xo'p, bir qancha undan tashqari usullar bor, Gauss usuli, Lu-Yuhayish usuli, chunki tenglama sistemasining koeffitsentlari haqiqiy sonlardan iborat bo'ladigan bo'lsa, bu siz bilgan usullardan murakkabi tug'ilishi mumkin. Xo'p, bugun siz bilan o'rganadigan usulimiz tenglama sistemasini Kramer usulida yechish. Platformada bu bo'yicha joylashtirilgan materiallar, ma'ruzalardan sizga formulalar berilgan, biz amaliy misol masalalarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, quyidagi tenglama sistemasi berilgan bo'lsa, 2x minus 3y teng minus 3. X plus 3y teng 21. Ikki nomonini bunday chiziqli tenglama sistemasi. Bunda determinant demak, x ning ortida turgan 2 koeffitsient yozdim. Y x ning ortida turgan shu narsa bo'ldi 1 koeffitsient yozdim. Y ning ortida koeffitsient minus 3. Demak, y ning ortida ikkinchi sistemamizda tenglamadan 3. Determinant hisoblasak, oldingi amaliy mashg'ulotlarimizda sizga ma'lum natijamiz 9 chiqadi deganlar bo'yicha. Endi dx ni topish uchun, demak, x ning ortida koeffitsientdan foydalanmaymiz. Mana c1 c2, ya'ni minus 3 va 21. Hozir qarang. Y ning ortida koeffitsient minus 3 bilan 3 ni olamiz. Bu determinant hisoblash hisoblab qo'yadigan bo'lsak 54 teng. Navbatdagi dx ni topish uchun esa y ning ortida koeffitsient olmaymiz. X ning ortida 2, x ning ortida 1, ikkinchi tenglamamizda mana koeffitsient. Xo'p, hozir qarang minus 3 va 21. Bu determinantni hisoblaydigan bo'lsak, demak natija 45 ga teng. X nomonini topish uchun dx ni dga bo'lamiz, ya'ni o'sha topgan dx imizni d determinantga bo'lishimiz kerak. Dx imiz natijamiz chiqqan 54 ga teng. Mana bosh determinantimiz hisoblaganda 9 ga teng. Ikkalasini bo'ladigan bo'lsa x ning javobi chiqadi 6. Y ni dga bo'laman. 45 chiqqan edi, 45 ni 9 ga bo'lamiz. Javob 5. Menimcha tushunarli bo'ldi hammaga, diqqat qiladigan bo'lsangiz. An'anaga muvofiq har darsimizda 4 tadan amaliy mashg'ulot misol berayotgan edik. Birinchi misolimiz 3x 1 minus 4x 2 teng 17. 5x 1 plus 2x 2 teng 11. Ikki nomonini oddiy chiziqli tenglama hozir o'rgatganini ishlaymiz. Ikkinchi misol. Xuddi shunday ikki nomonini chiziqli tenglama sistemasi. Bu ham determinant usulidan Kramer usulida bajarib qo'yishimiz kerak. Xo'p, bu uchinchi misolga e'tibor qaratasiz. 3 ta nomonini chiziqli tenglama sistemasi. Bu chiziqli tenglama sistemasini determinant usulida ishlaganda o'tgan amaliy mashg'ulot uchburchaklar usulini o'rgatganimizda 3 ta nomonim bo'lgandan keyin, demak, bu determinantimiz uchburchaklar usuli orqali topishingiz mumkin bo'ladi. Vaqtingiz bemalol, chunki uydasiz, masofadan o'qiyapmiz, uyda bemalol ishlashingiz mumkin. 4-chi misolda koeffitsientlar a x1 plus ax2 plus x3 teng 1. Bu 6 koeffitsientlar bir xatlardan iborat ekan. Demak, javob ham bir xatlarda natija chiqarishimiz kerak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Quyidagi misollarni bajarib, platformaga joylashtirasiz degan umid qilaman.